Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana navbatdagi reyslarimiz Toshkentdan Rossiyaga, Rossiyadan Toshkentga mana qaytadigan avtobuslarimiz. UzAvtotrans kompaniyasining avtobuslari. Abu Saxiy Qarshi stansiyasidan pochta har kuni reyslarimiz bor mana. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Kommentariya, like va podpiskalaringizni ayamanglar, chunki shu orqali boshqalarga ham yetkazishlaringiz mumkin. Biz yangi qo'yildik, ko'pchiliklar hali tanimaydi. Shu boshqa odamlarga ham yetib borish uchun sizlardan iltimos qilib qolgan bo'lardik, savobga qolasizlar. Atak barcha ma'lumotlarni ekranga qo'yilgan raqam orqali bilib olsangiz bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.